San'atkorlar soz bilan Shahnozaxon yangasi hamda Guli singillarimizning sovg'alarini qabul aylang. Yana shunday tabrik so'zini kelinoyimizning Shahnoza deganasidan eshitamiz. Marhamat, do'st diydorini ko'rmay, do'stlik davomi, do'st bo'lmasa qayta yurak armoni. Keling, yurak do'sti Shahnozaxon sizga. Gulsanam, Ramazon, baxtlilarimizdan dunyodagi mutluluqlarning istisnosi. Ailemizin ağzından sağ. Sog' do'stlar, san'atkorlar soz bilan Shahnozaxon singlimizning sovg'alarini do'stlar sovg'asini qabul aylang. Do'stlik bo'lsa, keng bo'lsa, yurak bag'ring keng bo'lsa, sog' bo'ling. Do'stingiz abadiy bo'lsin deymiz. Sog'lik, do'stligingiz abadiy bo'lsin deymiz. Aziz mehmonlar va mezbonjonlar, mana bugun kuyovto'ramizning og'aynilari nomidan qudalar hamda qudag'aylar uchun tayyorlangan sovg'alar bor. Shularni topshirishga ruxsat eting. Shunday ekan, qudalarimiz Shomurod akamizni, Zakir akamizni, Otamurod akamizni, Ravshan, Alisher, qudalar marhamat davramizga hamda Ruhiya singlimizni, Ruhiya yangasi, kelinoyimizning Dilbar amakisi hamda Shahnoza yangalari marhamat. To'ydan to'yana sovg'alarimizni olib qo'ying. Marhamat qudag'aylar, qudalar davramizga. Shomurod aka, marhamat davramizga. Siz uchun chiroyli sovg'a salomlar bor. Marhamat Zakir aka, Otamurod, Ravshan, Ruslan akasi, kelinoyimizning Ruslan akasi, marhamat. Qudalarga marhamat, sovg'alarni. Qaylarda qolding sen sanam, axtarib izladim sanam, hayolimda o'zing sanam, hayotimda o'zing sanam. Qaylarda qolding sen sanam, axtarib izladim sanam, hayotimda o'zing sanam. Shuhrat yeznasi, marhamat. Shuhrat esdan chiqibsiz, kechirasiz. Shuhrat pochchasi kelinoyimizning. Marhamat. Shuhratjon. Shunday ekan, davramizda yana eng yaxshi o'ynagan ukalarimizdan Suhrob akamizni, Qorliq elimizning o'yinchilaridan Suhrob akamiz, Serdar. Yo'qmi? Dastonjon marhamat davramizga unda. O'ral akalarimiz. Marhamat o'yinchilar. Eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar Daston, O'ral, marhamat. Ramazon akamiz Ishboyev, marhamat. San'atkorlar soz bilan prizlarni topshirib qo'yaylik. Ramazon akamiz, Daston, marhamat davramizga. O'ral akamiz. O'tingizlar davramizga. Yeganingiz to'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Kuyovlarimiz boy bo'lsin, kelinoyimiz boyvicha bo'lsin. Ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Neki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchasi bardosh bo'lsin deymiz. Shu kungi visol oqshomimizni duo berib qo'yish uchun Farhod akamizni, Shomurod akalarimizni davramizga taklif etamiz. Kelin kuyovlar uchun chiroyli duo berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. To'yimiz davom etaveradi. Marhamat, kelin kuyovlarga chiroyli duo berib qo'yingizlar. Shomurod aka, Farhod akalarimiz, marhamat Farhod tog'asi. Kelingizlar davramizga. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymiz. Shomurod aka marhamat, duo berib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Qadrli mehmonlar, ag'ayin qarindoshlar, mana to'y kechamiz ham yaxshi o'tdi. Sizlarning hammalaringizga qilgan xizmatlaringizga, qatnashgan to'yda xizmat qilganlaringizga rahmat. Nasib qilsa 2 yoshning to'ylari to'yga ulaşsın, baxtli mashg'ula bo'lsin. Xudo hammalaringizga jon sog'lik berib, vatanga qaytib bormoq sizlarga nasib qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Rabbina atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban shu Qur'on karimdan so'ng nasib qilsin hammamizga to'ylarda dushman. Amin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Duolaringiz albatta bajo bo'lsin deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, kelin kuyovlarimizni davramizga vazga chorlaymiz. To'yimiz so'ngra kelin kuyovlarga yor-yor savdosini baxt xonadoniga kuzatib qo'yamiz. Marhamat, kelin kuyovlar davramizga vaz savdosiga. Sog' bo'lingizlar, kelganlaringiz uchun salomat bo'lingizlar. Yanagi to'ylarda ko'rishgancha xayr qolamiz. Ey güzel sözlerin asal, sensiz menga o'lmamsan. Qoshlaring chamon, baxtim bo'laman. Bilsang hijron o'taman. Ey güzel sözlerin asal, sensiz menga o'lmaysan. Sözlerin aman, baxtim bo'laman. Bilsang hijron o'taman. Uzatsam qo'lingga qo'limni, nechun kechding ahdingdan. Uzatsam qo'lingga qo'limni, nechun kechding ahdingdan. Yolg'iz sevsam o'zingni, judo qilding baxtingdan. Tanho sevsam o'zingni, judo qilding baxtingdan. Ey güzel sözlerin asal, sensiz menga o'lmarsan. Qoshlaring kamon, baxtim bo'laman. Bilsang o'laman. Uzatsam qo'lingga qo'limni, nechun kechding ahdingdan. Uzatsam qo'lingga qo'limni, nechun kechding ahdingdan. Tanho sevsam o'zingni, judo Ridam qildim eng go'zal so'zlar sen sensiz menga o'lasan tashlar chaman bo'laman bilsam hijronda eng go'zal so'zlar sen sensiz menga o'lasan tashlar chaman bo'laman bilsam hijronda bilsam hijronda bilsam hijronda. Baxtli bo'lasan. Qani davom etamiz endi. Qaychaman amdari qaysi makon sarvari Firuzaya qutmisan qaysi qonli gavhari Sana banda bo'lib turib solamandan beri O'zing solding qalbima gitma ko'zimdan nari Kimni sevar sen suylamaya ey pari Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Güldürme beni, güldürme beni. Kırmızı gül yanına, sultanım beni su vermez mi? Kırmızı gül yanına, geller hicranı, geller hicranı, geller hicranı, geller hicranı. Şanımız aşağıdır ya, onlarla bilen yurdumuz beni var ya. Aydın olsun, saz olsun, döneyim bakır yaz olsun. Arkadan Türkmenistan, şöhretin dünya olsun. Gelir hicranı, gelir hicranı, gelir hicranı, gelir hicranı. Hey! Talablarga bino. Yes. kuyovto'ramizning Farhod ukasidan tabrik so'zini eshitamiz. Marhamat, kuyovto'ramizning ukajonisi, tabrik so'zi sizga. Kelingizlar. İnşallah aka. Baxtli ham shu shunday yaxshi kunlarimizni bizlar paylaşırız. Xizmatimizda bitmaymiz. Akam Ramazan, chicham Gulsana. Aka baxtli bo'l, taotli bo'l. Eng yomon shunday bo'lsin. Nasib bo'lsa endigi alla to'ylarda o'tiraylik. Aka baxtli bo'l. Aka burka! Burka! Kelin-kuyovlarimiz davramizda tursinlar. Hozir gul bazmi o'ynaladi. Hurmatli turmushga chiqmagan qizlar, uylanmagan yigitlar, kelin-kuyovlarimizni quloqlariga o'tkazinglar. Kelin-kuyovlarning orqalariga evlanmagan, turmushga chiqmagan qizlar o'tsin. Ammo Turkmanistonda uylanib, burada bo'ydoqman degan yigitlar bo'lmaydi. Ehtiyot bo'ling. YouTube'da ko'radi sizni kelin. Umirova, Otabek, sizlardan xohish bir diskotechni bir qo'shib bo'lsin. Nasib bo'lsa bo'ladi. Gul bazmi uylanmagan yigitlar, turmushga chiqmagan qizlar to'y navbati kimniki bilib qo'yaylik endi to'y navbati. Marhamat, san'atkorlar soz bilan gullarni olasizlar. Qizimjon, to'y. Endigi to'y navbati kelinlarimizning Dilnozaxon singlimizga. To'y qorliq evning to'yi ekan. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. San'atkorlar soz, yor-yor sadosiyla kelin-kuyovlarimizning baxtli xonadoniga kuzatib qo'yamiz. Sizlarga xush kayfiyat omadni tilab qolamiz. Xayrli oqshomlar tilaymiz. Marhamat, san'atkorlar shuq-shuq qo'shiqlar bilan. Hay hay bilan jonim